ketaman. Bir kuni ketaman. Qolasiz izlab. Sog'inib ketasiz kulgularimni. O'shanda armonni ko'rasiz sizlab. Eslaysiz qaysarlik qilgan damimni. Bir kuni negadir kipriklaringiz ko'z yoshdan simirib to'yib ham ketar. Yodingizdan chiqar hamma gapingiz, yurakning tubiga sitamlar yetar. Bir kuni dod solib kezasiz yo'llar. Iforim sog'inib qumsaysiz yana bo'sh qo'llar. Bar bir cho'zilgan qo'llar istirob bar bir qilar tantana. Bir kuni ketaman. Qolasiz tanho. Xudodan so'rayman sabr va toqat. Majrunda hech qachon kezmang siz sahro. Yaxshi ko'rishimni unutmang faqat. Ketsam qolarsizda hamma xotira. Yaxshimi, yomonmi eslab yurasiz. Dilimni hozirdan qilmang dahira. Hali siz eng baxtli odam bo'lasiz.